Assalomu alaykum, Uzmaster obunachilari va chorva ishqibozlari. Mana bugun sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan mana zamonaviy sog'ish apparatlari. Bir vaqt o'zida 2 ta sigir sog'adi, bir vaqt o'zida 4 ta sigir sog'adi, bir vaqt o'zida 1 ta sigir sog'adigan apparatlarimiz hamma turidan mavjud va ularning ehtiyot qismlari albatta bizda mavjud. Ehtiyot qismlari hamma turdagi ehtiyot qismlari mavjud. Mana drabilkalar mavjud. Mana bir vaqt o'zi 4 ta sigir sog'adigan kurtsan apparatimiz, mana sigir qashlaydigan, fayilkalar sutulitadigan va ularni bakteriyalardan tozalaydigan mana preparatlarimiz mavjud. Marhamat, murojaat uchun 93 kodi bilan 608 74 74 va 97 kodi bilan 160 30 00 telefon raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin.